Xalqimiz kutgan kun keldi. Cobalt avtomobilini endi Xorazm Avtotexnik xizmat avtosalonidan kelib turib, offlayn shartnomalarni olsangiz bo'ladi. Cobaltni qaysi pozitsiyalarni shartnoma ochiq degan obunachilarimiz uchun Midnight MCM, Style MCM va Midnight'ning eski versiyalarini bemalol kelib turib shartnoma olishlaringiz mumkin. Eng ko'p savollardan birisi Cobalt avtomobillar yili 26 o'tib keladimi yoki 25mi deb savol berasiz. Midnight MCM va Style MCM modellari yili 26 o'tib kelar ekan, avvalgi Midnight versiyalari esa 25 bo'lib kelar ekan. Narxlarga keladigan bo'lsak, Midnight eski versiyasi 155 million 231 ming so'm, Style MCM modeli 156 million 100 ming so'm, Midnight MCM ya'ni full pozitsiyasi 165 million so'm ekan. Shartlarga keladigan bo'lsak, faqatgina bir pasport evazini 50% to'lovini qilasiz ekan, mashina kelgandan so'ng esa qolgan 50% ni to'lab olib chiqib ketishingiz mumkin ekan. Hamma ranglaridan sotuvda mavjud ekan. Xorazm Avtotexnik xizmat adresi o'ng tomonimiz Urganch G'oyi bozor, Taxta bozor tomonidan kelishingizda o'ng qo'lingizda, chap tomonimiz Obulgayni ko'pridan tushib kelishingizda Galina do'konining yonida joylashgan bo'ladi. Telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Videoga bir like ni bosib, shartnoma ochilganda Cobalt avtomobilini ololmay qolgan yakunlaringizda bu videoni yarib qo'ying. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.